Zino qilayotgan iflos, zinokorni tagiga yotayotgan iflos fohisha bir joyda pana pasqam joyda shu ishni qilyapti-da, bizlarni hech kim ko'rmayapti deb o'ylayapti. To'g'rimi? Hech kim ko'rmayapti deb o'ylayapti. Bandani ko'rsa nima qilardi? Seni chopib tashlaydimi? So'yib tashlaydimi? Hech vaqo qilmaydi. 4 gün, 5 gün, 15 gün gapiradi. Yana bitta voqea chiqadi. Nariyodan sen unutilasan uni gapirib ketaveradi. Bandani bilgani shuda, nima qilardi banda bilganda? Qo'lidan nimaga? Hech vaqo ham kelmaydi. Lekin bandalardan bekitgan, bandalardan uyaladi. Allohdan uyalmaydi deb ifloslar. Allohning nazarida ekanligini ular eslaydi. O'shani uchun bu iflos ishni qilib yuribdi. Nega sizlar qilmayapsiz uchun shuni? Pulinglar yo'qmi? Vaqtinglar yo'qmi? Yoki o'shandaqa fohishalar yo'qmi siz bilan til biriktiradigan? Yo bir joyga borsanglar, sharoit topib topasizlar, hammasiga ham bor. Lekin ongilarda, qalbingizda xudo man Ertadan boshdagi tomirlari qisib, qisilib qolgani sababli boshiga kuchli kuchli jinalar olar ekanmiz. Sizlardan iltimos qilaman, yordam beringlar. Qo'lingizdan kelguncha men katta yigit bo'lib Xudo xohlasa elimizga, yurtimizga munosib o'g'lon bo'lib voyaga yetib ko'rib turibdi degan tuyg'u borligi uchun shuni qila olmaysizlar. Shu narsaga taklif o'zlari o'sha fohisha ayol taklif qilganda ham bu ishni qila olmaysiz. Nagaki sizning qalbingizda Xudo meni ko'rib turibdi degan tuyg'u bor. Bugun bozorlarda yashig nusiga chiroyligini qo'yib, tagiga o'xlayotganlar Xudo ko'rmayapti deb o'ylayapti. Xudo bilmayapti deb o'ylayapti. Birodarlar, Xudo ko'rmaydimi?